Assalomu alaykum, hurmatli Zoir avto muxlislar. Man sizlar uchun mana mashinalar sonini olib kelib qo'yamiz. Kelaverasizlar. Kimga mana Damas qiziq bo'lsa, Damas 2, Damas 2 kimga qiziq bo'lsa, mana yana Damas. Mana Spark, Spark, yana Spark. Har kun telefondan ko'raman. Mana mashinalar. Assalomu alaykum. Mana mashinalar soni ko'p, kelaverasizlar. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, faqat Zoir avtoga mana mashinalar terib, tanlab qo'yamiz. Faqat sizlar uchun. Bizlarning adres mana Urgut diagnostika больница 3-1 marketni ro'parasiga kelaverasa, behi Urgut darvozasidan kirib kelganga. Faqat sizlar uchun, faqat Zoir avtoga mana mashinalar soni ko'p. Kelib faqat tanlab, tanlab olib ketasizlar mana mashinalar. Nexia 2 ni zo'rni olaman deyotganlar uchun ham zo'rlari bor. Faqat kelinglar, faqat adashmanglar tanlovga. Mana mashinalar. Mashinalar полный to'ldirib qo'yamiz mana. Mashina og'zimdan kelayotgan mashinalar bor mana. Faqat sizlarga tanlov, kelaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, faqat layk подписка. Mana Gentra, qaro Gentra. Mana yana bitta Gentra. Mana mashinalar soni ko'p. Faqat sizlar uchun. Faqat layk подписка ni ayamasdan Zoir avtoga bosaverasizlar. Mana mashinalar soni ko'p. Kimga qiziq bo'lsa, faqat kelinglar. Bosinglar layk подписка ni. Mana mashinalar soni ko'p. Faqat tanlov sizlarga mana. Kelib bemalol tanlab, tanlab olib ketaverasizlar mashinalarimizni. Mashinalar soni ko'p mana. Mana. Mana mashinalar. Faqat Zoir avtoga bo'ladi bunaqasi. Nima gap bo'lyapti desa, bo'lsin, xalqqa bo'lsin deb mana.